Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalining aziz muxlislari. Yashil olma keksalikdan himoya. Londonning Qirollik universiteti mutaxassislari tomonidan o'tkazilgan tadqiqot ishlariga ko'ra, muntazam yashil olma iste'mol qilgan inson yoshiga nisbatan tetikroq ko'rinishi va salomatligi borasida ham kamroq muammolar kuzatilishi ma'lum qilindi. Ayniqsa o'rta yoshli ayollar uchun bir kunda 1-2 dona olma iste'mol qilish maqsadga muvofiqdir, deydi olimlar. Tadqiqot ishlarida ishtirok etgan ayollarning aksariyati 30-40 yoshlar atrofida bo'lib, yarim yil davom etgan kuzatuv ishlari nihoyasida umumiy ahvollari yaxshilangani va yuz terisi jinlar soni nisbatan kamaygani aniqlangan. Kanalimizga buning like bosing va kommentariya qoldiring.